Hurmatli talabalar, demek navbatdagi mavzumuz boshlaymiz. Bugungi darsimiz qo'l yukini tashish xizmati, bagajlarni tashish xizmati deb nomlanadi. Biz bugungi dars orqali yo'lovchilar o'zi bilan yo'l davomida qancha og'irlikdagi, qanaqa o'lchamdagi qo'l yukini bepul olib ketishlari mumkin. Bundan tashqari, o'zlarining ortiqcha yuklari bo'ladigan bo'lsa, bagaj tarzida o'zlari bilan birga harakatlanib ketayotgan poyezd tarkibida bagaj tarzda hem yüklerini alıp geçiş imkanları var. Şunlarını görüp tutuşumuz mümkün bulalım. Ders devamında biz taşış kaydaları, kol bagajı, kol yükü, mayda hayvanlarını taşış, narhını ilan kılış, bagajının yollardaki uzatılışı, taşlar üçün tolu, taşış nasozligi gibi bir neşte halatlarını görüp tutuşumuz ve ders devamında şunları örgene bulsak, demek biz kol yükü ve bagaj hakkında barcha o'zimizga kerakli ma'lumotlarni egallagan bo'lamiz. Tashish qoidalari, tashilayotgan qo'l yuki butunligi va saqlanishi uchun demak mas'ul, demak bu yo'lovchi hisoblanadi. Qo'l yuki o'zi nima degan savolga javob topadigan bo'lsa, qo'l yuki 3ta o'lchamining yig'indisi 180 cm'dan ortmaydigan yirik gabaritli bo'lmagan yukka qo'l yuki deyiladi. Qo'l yuki har bir yo'lovchi o'zi bilan 36 kilogramdan oshmagan tarzda olib yurish huquqiga ega bo'lgan yuk hisoblanadi. Faqatgina 2 o'rinli kupe vagonlarda 50 kilogramm qo'l yuki olib yurilishiga ruxsat etiladi. Qo'l yukidan tashqari bizda boshqacha holatlarda qo'shimcha yuklarni ham olib yurishimiz mumkin bo'ladi. Bunda hech qanaqa qo'shimcha yuklarni to'lamasdan portfel, ayollar sumkachasi, durbin, qarmoq, fotoapparat, soyabon kabi o'sha o'lchamlari 100 santimetrdan 3ta o'lchamli yig'indisi 100 santimetrdan oshmaydigan kichik buyumlar bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimizga qo'shimcha ravishda o'sha bepul tashish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xo'p, shaharlararo qatnovchi poyezdlarda qo'l yuki tashish me'yorlarida bolalar aravachasi yoki o'simliklar yoki o'simlik ildizlari kabi bir qancha materiallarni ham tashishga ruxsat beriladi. Faqat bunda bizada tashilayotgan narsamizni vazni 18 kilogramda va balandligi 1,5 metrdan oshmasligi kerak bo'ladi. Karantin e'lon qilingan hududlarda tashishda qo'l yukini olib ketish jarayonida demak bizada karantin hujjatlarini taqdim etgan tarzdagina tashishga ruxsat beriladi. O'zi bilan birga o'sha yo'lovchimiz qo'l yukini olib ketayotgan joylarda agar bolalar aravachasi yoki boshqa shunga o'xshaydigan narsalar bo'ladigan bo'lsa, qismlarga ajratilgan holda tashishga ruxsat beriladi. Chunki bularni gabarit o'lchami qismlarga ajratilmasa juda katta bo'lganligi uchun vazni kichik bo'lishi mumkin 36 kg, lekin hajmi jihatidan o'lchamlari oshib ketadi. Shuning uchun ularni faqatgina qismlarga ajratgan holda qo'l yuki sifatida tashga ruxsat etiladi va belgilangan qiymatdagi o'sha tariflar bo'yicha hech qanaqa qo'shimcha yig'imlar undirilmaydi. Xo'p, mayda hayvonlarni tashishda demak biz qanaqa tartiblarga amal qilishimiz kerak? Kichik uy hayvonlarini tashish davomida o'sha qutilar, qafaslarda demak joylashtirib tashishimiz mumkin bo'ladi. Bunda qo'l yuki o'sha ajratilgan joylarga bemalol joylashishi kerak bo'ladi. Kattaroq masalan hayvonlarni, zotli itlarni tashiydigan bo'lsak, xizmat itlari bo'lishi mumkin. Bunda bizlar bir qancha qo'shimcha holatlarga amal qilishimizga to'g'ri keladi. Ushbu poyezdda ketayotgan egalari yoki kuzatuvchilarning nazorati ostida bagaj vagonlarida poddonli maxsus konteyner yoki qutilardagina tashishga imkoniyat bo'ladi. Yana bir qancha vaziyatlarda biz o'zimiz bilan o'sha itlarni yoki kattaroq boshqa uy hayvonlarini tashish imkoniyati bor. Bunda mana video darsimizda ko'rsatib o'tilgan belgilangan joydagi tamburlarda tashishga ruxsat etiladi va bunda o'sha itlar soni ham chegaralangan hisoblanadi. Yana bu yerda biz bitta jihatga yaxshilab e'tibor qilishimiz kerak. Yuk egasining ixtiyoriga ko'ra kupe vagonlari to'liq qiymatda sotib olingandagina biz o'sha o'zimiz bilan qo'shimcha it bo'ladigan bo'lsa tashish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin ekan.
unutup kaldırılgan ve topilgan narsalar. Yo'lovchi o'zi bilan yo'lovchi poyezdida yurish davomida nimandir unutib qoldirgan bo'lsa, yo'qotib qo'yilgan bo'lishi mumkin yoki boshqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, bunda dalolatnoma tuziladi. Umumiy tarzda tuziladigan dalolatnoma yo'lovchi poyezdining brigadiri tomonidan rasmiylashtirib olinadi. Bunda vagon kuzatuvchisi bilan birga o'sha ichki ishlar xodimi organlari birgalikda bu dalolatnomani tuzishadi. Vokzalda yoki oxirgi manzil punktlariga yetib kelgan yo'lovchi unutib qoldirgan buyumlari uchun vokzal boshlig'iga murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Chunki unutib qoldirilgan buyumlar bunaqa holatda vokzal boshlig'iga topshiriladi. Topshirishdan oldin buyumlar transportdagi ichki ishlar organlari xodimlar ishtirokida ochib ko'riladi. Ochib ko'rish natijasida ikkita nusxadagi dalolatnoma tuziladi va bittasi nusxasi vokzal boshlig'i, ikkinchi nusxasi ichki ishlar organlari xodimlariga beriladi. Buyumlarni qabul qilib olishda uning egasi tashuvchiga lozim bo'lgan barcha to'lovlarni, demak, saqlash, o'rash, bagaj tarifi bo'yicha yoki bo'lmasa boshqa qo'shimcha tariflarni, demak, olganlik haqida tilxat bo'ladi va shu ma'lumotlarni ko'rsatib taqdim qilishi kerak bo'ladi. Buyumlarni saqlash uchun barcha to'lovlar belgilangan tariflar bo'yicha amalga oshiriladi. Demak, tariflar bu e'lon qilingan bo'ladi. Temir yo'lda, demak, barcha tariflarimizni o'sha bagajlarni berishdan oldin bilib olishimiz kerak bo'ladi. O'zi bagajga o'sha temir yo'l transporti to'g'risidagi qonunda yo'lovchi olib ketayotgan safar davomida yo'lovchilar vagonida va uning yonida bo'ladigan buyumlar, tovarlar va boshqa moddiy boyliklar bagaj deyiladi deb ta'rif beriladi. Demak, qisqacha qilib aytganda, bagaj yo'lovchining o'zi bilan birgalikda bitta yo'lovchi poyezd tarkibida manzilgacha olib ketadigan yuk desak tushunarli bo'ladi. Xo'p, bagajlarda qanaqa tarzda olib ketilishi, qanaqa joylashtirilishi kerakligi mana bizda, demak, ekranda ko'rinib turibdi. Bagajda tashishga, demak, o'qotar qurollar, portlaydigan zaharli, qo'lansa hidli, infeksion, olovdan xavfli, oson alangalanuvchi, murabbo, sharbat, moy va hokazo. Shunga o'xshash bir qancha yonidagilar boshqa yo'lovchilarning bagajlariga yoki temir yo'lning mulkiga zarar yetkazadigan moddalarni tashish, demak, taqiqlanadi. Bagaj tashishda, demak, tashish shartnomasi tuziladi va bu shartnomaga o'sha temir yo'l ustavida keltirilgan barcha qonunlarga mos bo'lishi kerak va shu shartnoma bagajni topshiruvchi, qabul qiluvchi temir yo'l o'rtasidagi o'sha shartnomaga asosan barcha tashishlar amalga oshiriladi. Faqat e'tibor berishimiz kerak, shartnoma tuzishda shartnomadagi barcha keltirilayotgan bandlar temir yo'l nizomiga to'g'ri kelishi kerak bo'ladi. Bagajni rasmiylashtirish va qabul qilish. Tashishga topshirilayotgan bagajning har bir joyi belgilangan markirovkaga ega bo'lishi kerak va belgilangan markirovkalar va boshqa qilingan qo'shimcha xarajatlar uchun biz muvofiq belgilangan yig'imlarni undirib olamiz. Markirovkalash, yorliq taqib qo'yish yoki yozuv yozish yo'li bilan amalga oshiriladi. Alohida bagaj joyining vazni 5 kilogramdan kam bo'lmasligi kerak. Agar bundan tashqari qo'shimcha yana qandaydir ma'lumotlar, alohida qaydlar bo'ladigan bo'lsa, o'zi belgilangan joyi bo'ladi. Bunda hujjatda alohida qaydlar ustuniga yoki xabar yo'llanishi bilan degan qaydlar kiritib qo'yilishi kerak bo'ladi. Bagajga o'ralmagan velosiped va hokazo shunga o'xshash narsalarni biz qabul qilib olganimizda, demak, velosiped raqami, rusumi, uni qanaqa ekanligi, ya'ni bolalarnikimi, yoshi kattalarnikimi va u bilan qanaqa anjomlari, qo'ng'iroq, nasos, fonar, sumka va boshqa shunga o'xshash nimalardir mavjud bo'ladigan bo'lsa, aniq ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Xuddi shunga o'xshash avtomobil shinalari bo'ladigan bo'lsa ham, bagaj yoki yuk bagaj tashishda kamera bilan yoki kamerasiz, yangi yoki ishlatilgan kabi o'sha to'liq informatsiyalar yozilgan bo'ladi va shularga qarab biz bilib olishimiz kerak bo'ladi. Uni etib topshirishda nimasi borligini to'liq bilmasak
bir qancha tushunmovchiliklar, muammolarga duch kelishimiz mumkin bo'ladi. Narxni e'lon qilish, yo'lovchi bagajni topshirayotgan vaqtda belgilangan tarifga muvofiq demak yig'imlar undirib olinadi. Narxlarni e'lon qilishda yo'lovchini o'zini ixtiyori bo'ladi. Agar e'lon qilingan qiymat ustunida yo'lovchi xohlamaydigan bo'lsa, qiymat e'lon qilishni rad etaman degan qayd kiritilishi mumkin bo'ladi. Demak, narxlarni yozish majburiy hisoblanmaydi. Topshirayotgan bagaj miqdorlarini. Xo'p, e'lon qilingan qiymat umumiy miqdori bagaj kvitansiyasida raqamlar va yozuvlarda ifodalanadi. Har bir alohida joy qiymati va vazni raqamlar bilan yoziladi. E'lon qilingan bagaj qiymati umumiy miqdori yo'lovchi tomonidan so'mlarda aytilishi va bagajdagi buyumlar haqiqiy narxlardan kelib chiqishi kerak bo'ladi. Bunda ham biz ko'ryapmiz, o'sha qanaqadir xatoliklarga yo'l qo'ymaslik uchun har bitta qiymat so'mlarda raqamlar va yozuvlar bilan amalga oshirilyapti. Platformali bagaj, it, mayda uy hayvonlari, qushlar va asalarini tashishda qanaqa bo'ladi? Biz yuqorida aytganimizdek, demak, itlar, mayda uy hayvonlari bo'ladigan bo'lsa, tashish jarayonida o'sha ularni qafas belgilangan tarlalarda tashish kerak bo'ladi. Bunda tarlalarni, qafaslarni tanlashda ham yukning o'lchamiga, hayvonlarning o'sha miqdoriga mos kelishi, haddan tashqari qo'pol bo'lmasligi kerak bo'ladi. Demak, tara masalasi bilan bagaj bo'limi boshlig'i bilan hal etish mumkin bo'ladi. Xo'p, bunda yo'l davomida o'sha uy hayvonlari, qushlar yoki asalarlarga qarash mana bu yuk jo'natuvchi, o'sha yukning egasi bilan hal qilinadi. Ya'ni bunga temir yo'l javobgar bo'lmaydi. Faqatgina temir yo'l o'zini aybi bilangina kechikib boradigan bo'lsagina temir yo'l bunda ularga qarashi mas'uliyatini oladi. Qushlar, mayda hayvonlar, arilar demak manzilga yetib kelganidan keyin 12 soatdan kechiktirmasdan yo'lovchi qabul qilib olishi kerak. Agar shu vaqt ichida yo'lovchi qabul qilib olmaydigan bo'lsa, bu temir yo'lni mulki sifatiga o'tadi yoki bo'lmasa o'sha belgilangan muddat ichida saqlab turganda temir yo'lga saqlab turganligi, ularga qaraganligi uchun yo'lovchi tomonidan qo'shimcha yana yig'imlar, tariflarni to'lashiga to'g'ri keladi. Arilarni tashish jarayonida belgilangan temperatura, ya'ni +10 gradus Selsiydan ortmagan bo'lishi i arilar uyalarida yoki fanerlarida tashilayotgan bo'ladi va tashish jarayonida albatta uning egalari tarafidan qarab borilishi kerak bo'ladi. Bagajning ketishi. Demak, yo'lovchi o'z bagajini harakat yo'nalishida olishni xohlasa, u bu manzil stansiyasiga yetib kelishdan 30 daqiqa oldin poyezd brigadiri orqali yoki o'zi shaxsan yuklarni, bagajlarni qabul qiluvchi topshiruvchini ogohlantirishi kerak va bemalol olishi mumkin. Bunda bagajning bosib o'tilmagan masofasi uchun chipta to'liq qiymati qaytarib berilmaydi. Bagajni tashish xizmatlari uchun to'lovlar jo'nash vaqtida amalga oshiriladi. Demak, bu qiymat hech qanaqa o'zgarishsiz to'liq qoplanadi. Tashishlar uchun to'lov. Bagaj berish faqat qabul qiluvchi bagaj kvitansiyasi va chipta mavjud bo'lganda amalga oshiriladi. Boshqa holatlarda demak, bagajdagi qiymatlarga qo'shimcha haq to'lagandagina qo'shimcha haqni undirib, keyingina uni egasiga topshirishimiz mumkin bo'ladi. Yo'lovchi xohishiga ko'ra manzil stansiyasi sutkalik muddat o'tgach qabul qiluvchiga telefon, buyurtma xati yoki boshqa yo'llar bilan uning nomiga bagaj yetib kelganligi to'g'risida xabar beradi. Lekin xabar berganlik uchun qo'shimcha haq belgilangan tarif bo'yicha temir yo'l xodimlariga yukning egasi tomonidan to'lab berilishi kerak bo'ladi. Stansiyada transport vositalari mavjud bo'lganda yo'lovchining o'zini xohishiga ko'ra yana belgilangan masofagacha, manziligacha belgilangan tariflarni qo'shimcha haq to'lab o'zini bagajini yanada o'ziga yaqinroq joyga olib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. Manzil stansiyasi yo'lovchi tomonidan berilishi talab etilgan bagaj yetib kelmaganda, ya'ni o'zini muddatda yetib kelmasa, unda qanday yo'l tutiladi? Bagaj kvitansiyasining orqa tomoniga yetib kelish muddati tugagach bagaj yetib kelmadi degan belgisi oy, yil sanani ifodalovchi
belgiler koyuladı. Yo'lovchidan unga bagaj yetib kelish haqida xabarnoma jo'natish, manzil ko'rsatilgan arizani qo'shimcha yig'imlarni undirmasdan olishi shart hisoblanadi. Demak, o'sha yo'qotishlarsiz kechikishlar kechikib, lekin bagajimiz yetib kelgan holatlarda qanaqa tushini ko'rdik. Endi bagaj yoki kvitansiya yo'qotilgan holatda biz nima qilamiz? Buni ko'rib chiqishimiz kerak. Bagaj stansiyaga yetib kelish muddatidan 10 kundan keyin yetib kelmasa, demak bu bagaj yo'qotilgan hisoblanadi. Bunda temir yo'l nizomida ko'rsatilgan bandlarga muvofiq shu yukning egasiga bagaj puli qoplab beriladi. Lekin agar yo'qotilgan bagaj puli qoplangandan keyin ma'lum muddat hisobida bagaj qaytib topiladigan bo'lsa, kechikib keladigan bo'lsa, bu holatda bagaj topilganligi, yetib kelganligi stansiyada ekanligi haqida yukning egasiga xabar beriladi. Yuk egasiga xabar berilgan kundan boshlab 30 kun mobaynida yuk egasi o'zining bagajini kelib olishi shart. Bagaj olayotganda u pul kompensatsiyasini qaytarib berish shart. Tashish nuqsoni. Tashish nuqson deganda biz vazn yoki joy yetishmovchiligini tushunamiz yoki bunda bagajlar shikastlanganda 3 nusxada tijorat dalolatnomasi tuziladi va buning har bitta nusxasi o'sha tegishli joylarga beriladi. Ya'ni bittasi yo'lovchiga, bittasi o'sha ichki ishlar xodimiga va bittasi esa temir yo'l xodimiga beriladi. Bunda dalolatnomaning har bitta band anaqa nusxasida nima bo'lganligi to'g'risida shaxsni tasdiqlovchi hujjatlari, ma'lumotlari to'liq ma'lumotlar asosida qayd etilgan bo'lishi kerak. Yetib kelgan bagajni saqlash. Manzilga yetib kelgandan keyin bagajlarimiz, demak, 1 sutka mobaynida bepul saqlanadi. Agar 1 sutkadan ortiq saqlanganda yo'lovchilar kelib olmaydigan bo'lsa, demak yo'lovchilar tomonidan bagajni saqlab turganlik uchun qo'shimcha tarifga muvofiq yig'imlar amalga oshiriladi. Hurmatli talabalar, bugungi darsda demak bizga bilishimiz kerak bo'lgan narsalarni o'rgandik. Demak, o'sha qo'l yuki va bagaj kabi tushunchalarni yaxshilab o'rgandik. Bu tushunchalarda temir yo'l tariflari qanaqa qo'llaniladi? Qachon qanaqa holatlar, masalan, yo'qotishlar bo'lganda qanday choralar ko'rilishini ko'rib o'tdik. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.